Koronavirus aviatsiya sanoatiga katta ziyon yetkazdi. AQShda aviaqatnovlar o'tgan yilga nisbatan 95%ga qisqardi. Dunyo bo'ylab rejalashtirilgan aviareyslarning miqdori esa 63%ga kamaydi. Aeroportlarning ichi bo'mbo'sh, tashqarida esa mutlaqo boshqacha holatni kuzatish mumkin. Amerika havo yo'llari yo'lovchilar uchun mo'ljallangan samolyotlarda yuklarni tashishni boshladi. Dunyodagi tijorat samolyotlarining 3dan 2 qismi esa yerda, shunchaki ishsiz turibdi. Kevin Michaels, Aerodynamic Advisory boshqaruv direktori. Aviaturargohda turgan 14,000, 15,000ga yaqin samolyotlarning o'zi rejada ko'rsatilgan umumiy parvozlar miqdorining 60%ini tashkil etadi. Aviakompaniya tarixida hech qachon bunchalik miqdordagi samolyotlarni yerga qo'ndirishga to'g'ri kelmagan. Paul Oliver, Aerobus mijozlar bilan ishlash bo'yicha vitse-prezidenti. Bizning mijozlarimiz oldimizga kelib, qarang, kuniga yuzlab samolyotlarni parkovka qilishga to'g'ri kelyapti va bu juda murakkab vazifa. Hozir biz uchun juda og'ir davr kechmoqda va biz mijozlar vaziyatni kuzatib borishi uchun maxsus dastur yaratdik. Delta United reyslarga talab bo'lmaganini va bir mavsum ichidagi zarar 5 yillikka nisbatan ko'proq bo'lganini aytdi. American Airlines kompaniyasi CNBC kanaliga o'z daromadlari o'tgan yilga nisbatan 90%ga tushib ketgani haqida xabar berdi. Yuzlab samolyotlarning yerga qo'nishi ham ularning xarajatlarini oshishiga sabab bo'lmoqda. Zero, samolyotlar shunchaki ishsiz turishi mumkin emas. Ularga texnik ta'minot ko'rsatish hamda samolyotlarni saqlash uchun maxsus maydonlarga ega bo'lish juda zarur. Minglab samolyotingiz bo'lsa-yu, ularni saqlash uchun joy bo'lmasa, bundan ortiq dahshatni tasavvur qilish mushkul. Koronavirus aviatsiyaga ziyon yetkazishdan oldin samolyotlar doimo o'zi uchun mo'ljallangan joyda, ya'ni havoda bo'lgan. Yilning ma'lum bir vaqtida dunyo bo'ylab bir vaqtning o'zida 20 mingga yaqin samolyot bo'lishi mumkin edi. 2019 yil so'ngida global havo floti 24 ming samolyotdan iborat bo'lgan. Endi esa ushbu bahaybat mashinalarning taxminan 16 mingtasiga parkovka uchun joy kerak. Leslie Josephs, aviakompaniya vakili. Va ushbu miqdor o'sishda davom etaveradi, zero tizimda katta uzilish sodir bo'lmaguncha. Samolyotlarni saqlashga mo'ljallangan omborxonalar o'nlab yillar davomida faoliyat yuritib kelgan. Ammo aviasanoat tarixida hech qachon bunday miqdordagi samolyotlarni parkovka qilishga to'g'ri kelmagan. Aviakompaniyalar samolyotlarni saqlash uchun joy qidirishda anchayin urinishiga to'g'ri keladi. Kaliforniya shtati Victorville shahridagi omborxonada samolyotlarni parkovka qilishda ularni keraksiz parvoz chiziqlari ustida xuddi puzzle tergandek qilib joylashtirishga to'g'ri kelayotgani ko'rinib turibdi. Victorville dunyodagi eng yirik samolyot omborxonasi sifatida mashhur. Shu paytgacha unda ishdan chiqqan yoki eski samolyotlar saqlanib kelayotgandi. Ilgarilari uning hududida janubi-g'arbiy flotga qarashli Boeing 737 Max 8 samolyotini topishingiz mumkin edi. Ammo hozir aviaparvozlarga talab kamaygani sababli unda yuzlab boshqa samolyotlarni ham uchratish mumkin. Victorville Nyu-Meksikodagi Roswell va Arizonadagi Tucson omborxonalari bilan bir qatorda dunyodagi eng yaxshi samolyot omborxonalari uchligini tashkil etadi. Shu paytgacha unda umumiy miqdorda 800 samolyotlarni saqlashgan. Paul Oliver, parkovka qilishga mo'ljallangan joylar yaxshi, ammo ular juda kam miqdorda. Ularning umumiy miqdori samolyotlarning barchasini joylashtirishga yetmaydi. Kevin Michaels, dunyoning barcha yirik aeroportlarida samolyotlar saqlanadi. Endi aeroportlardan tashqarida ham ular saqlanib turadi va bu uzoq vaqtga cho'zilishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, American Airlines Tulsa xalqaro aeroportidan foydalanmoqda. Hozirgi vaqtda bu yerda 50 dan ortiq samolyotlar parkovka qilingan. Orollarga hech qachon bunchalik ko'p miqdorda samolyotlar qo'nmagan. 10 dan ortiq samolyotlar Outback aeroportida saqlanmoqda. Oddiy samolyotning hajmi standart kattalikdagi futbol maydoniga teng. Uning uzunligi 160 futni. Boeing 737 singari reaktiv samolyot korpusi va qanotlari uzunligi esa 117 futni tashkil etadi. Ammo keng fyuzelyajli aeroportlarning kattaligi bundan 2 barobar yirikroq bo'lishi mumkin. Dunyodagi eng kattalardan biri bo'lgan Airbus A380 samolyotining qanotlari uzunligi 261 futni tashkil etadi. Paul Oliver, qarang, biz kuniga yuzlab samolyotlarni parkovka qilamiz va texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha ham ko'plab ishlarni amalga
oshiramiz. Biz maxsus dastur yaratdik. U mijozlarimizga texnik xizmat zarur yoki zarur emasligi, samolyotlar qayerda joylashgani to'g'risida ma'lumot beradi. Bu qurilmalar ishni takomillashtirishga va vaqti kelganda samolyotlarni qayta ishga tushirishga yordam beradi. Airbus kompaniyasining Boeing bilan bir qatorda tijoriy avia qurilish bozoridagi ulushi 91% ni tashkil etadi. Airbus kompaniyasida 11 mingdan ortiq samolyot mavjud bo'lib, kompaniya mijozlariga taklif qilayotgan platforma samolyotning ishga moyilligi darajasini ko'rsatib turadi. U tizim va datchiklardan ma'lumotlarni yig'adi va texnik ko'rik zaruriyatidan boxabar qiladi. Kunlik jarayonlar tartibini ko'rsatib boradi. Airbus aviakompaniyalar parkovka qilishga joy topishi uchun maxsus funksiyani taklif etadi. Samolyotni parkovka qilish unchalik oson ish emas. Samolyot qancha vaqt ishsiz turishi va texnik xizmat zarurati singari omillar parkovka joyini topishda muhim rol o'ynaydi. Pol Oliver: "Qarorni biz qabul qilamiz. Parkovka doimiy yoki vaqtincha ekanligiga qarab biz samolyotlarni joylashtiramiz. Bu mahsulotni muzlatkichga solgandek gap. Agar uzoqroq vaqtga qo'yish kerak bo'lsa, demak, uni muzxonaga joylagan lozim. Biroq kichik muddatga samolyotingizni parkovka qilayotgan bo'lsangiz, uni texnik ko'rikdan o'tkazish kerak bo'ladi. Ushbu samolyotlar yuzlab million dollar turadi va ularga texnik xizmat ko'rsatish ham katta xarajatlarni talab qiladi. Omborxonada turganda ham ularning dvigatellari ishlab turishi, ichidagi suyuqlik eskirib qolmasligi, shinalari almashtirilib turilishi lozim. Shu sababli bir qator aviakompaniyalar bortda bir nechtagina yo'lovchisi bo'lsa ham o'z faoliyatini to'xtatib qo'ygani yo'q. Samolyot bir necha oylar davomida bekor turishini tushungan aviakompaniyalar ularni cho'lga yuborishadi. Zero quruq iqlim korroziyaning oldini olishda yordam beradi. Kevin Michaels: "Samolyot bir yoki ikki oy davomida yerda turgan bo'lsa, uni qayta ishga tushirish uchun katta miqdordagi pul talab etadi. Shu sababdan biz uni har 10 kunda ishga tushirib turamiz. Men Amerikaning yirik aviakompaniyasi rahbari bilan muloqotda bo'ldim va u hozirda qo'l ostida keragidan 2 baravar ortiq samolyotni saqlab turayotganini aytdi. Samolyotlarni doimiy ravishda ishga tushirib tursa, keyinchalik ularni qayta ta'mirlashga to'g'ri kelish kelmasligidan uncha xavotir olmasa ham bo'ladi." Gary Birne, texnik jarayonlar bo'yicha rahbar: "Hozirgi vaqtda 80% dan ortiq samolyotlar yerda parkovka qilingan holatda turibdi. Masalan, Etihad Airways 100 dan ortiq samolyotlarni o'zining asosiy bazasiga qaytarib yuborgan. U yerda samolyotlarni asosiy dvigatel va datchiklarning ichiga qum kirib ketmasligi uchun maxsus material bilan qoplab chiqmoqda." Kompaniya xodima: "Samolyotlarning harakat tizimi juda murakkab. Shu sababli ularni uzoq vaqtga ishsiz qoldirish mumkin emas. Koronavirusga bog'liq vaziyat kelajakda qanday tus olishi haligacha noma'lum. Boeing o'z aksionerlariga aviaparvozlar o'zining normal faoliyatini tiklashi uchun 2-3 yil talab qilishi mumkinligi haqida xabar qildi. Harakatlarni qisqartirish maqsadida aviakompaniyalar o'z aviaparklarini konsolidatsiya qilishiga to'g'ri keldi." Kevin Michaels: "Xalqaro aviaqatnovlar sohasiga hammasidan ham ko'ra ko'proq zarar ketdi. Sababi, hozirgi kunda mamlakatlar aro sayohat qilish juda mushkul. Ko'p soatli parvozlarga mo'ljallangan samolyotlar A-77, A-20 singari kichik samolyotlarga nisbatan ko'proq zarar ko'rishi mumkin. Ulkan, ikki qavatli aerobusni ishlab chiqarish jarayoni 10 yilcha oldin boshlangan. Hozirda A-380 samolyotlarining barchasi yerda bo'm-bo'sh holda turibdi. Samolyot qancha katta va eski bo'lsa, u shuncha ko'proq zarar ko'radi degani. Eng kichkina samolyot esa iqtisodiy jihatdan katta xarajatlarni talab qilmaydi." Leslie Josef: "Aviakompaniyalar koronavirusdan oldin juda samarali faoliyat yuritgan edi. Ish bilan ta'minlash bo'yicha yuqori ko'rsatkichlar Qo'shma Shtatlarga to'g'ri kelgan. Har holda 17 yil ichida ular juda katta miqdorda uchuvchi va styuardessalarni ishga olgandi. Biz bunday ulkan muvaffaqiyatimizdan juda baxtiyor edik. Endi esa so'nggi 10 yil ichida ilk bora ko'rayotgan zararlarimiz to'g'risida xabar berishga to'g'ri kelyapti. Aviakompaniyalar faoliyatiga juda katta zarar yetdi va tahlilchilar ushbu vaziyat yaqin orada tugashiga umid bildirishmayapti. Ko'plab yirik va kichik korxonalar singari aviakompaniyalar ham yashash uchun kurash rejimiga o'tishgan va pulni tejash bo'yicha chora-tadbirlarni ishlab chiqishga majbur bo'lishmoqda. Talabning yo'qligi ishlab chiqaruvchilar tomonidan bo'lajak buyurtmalarning bekor qilinishiga yoki umuman shartnomaning to'xtalishiga sabab bo'lishi mumkin. Airbus va Boeing o'z sanoatini to'xtatib qo'ygan va ikkala kompaniya ham ish o'rinlarini qisqartirishni rejalashtirgan.
rejalashtirmoqda. Dunyo bo'ylab parkovka qilingan minglab samolyotlarni inobatga oladigan bo'lsak, mazkur jarayon tez orada amalga oshishi ham mumkin. Lesli Jozef: "Bir narsani yodda tutish lozim. Samolyotlar qatnovi to'xtatib qo'yilgan. Eng katta muammo ham shunda. Shunday qilib, aviatsiya sohasi darajasi pasayishi kutilmoqda. Airbus va Boeing samolyotlarini ishlab chiqarish bo'yicha birinchi o'rinda bo'lib kelgan. 10 yillar davomida ular o'z mahsulotlarini muvaffaqiyatli tarzda sotib kelgan. Ammo hozirga kelib ularning savdosi keskin pasayib ketdi. Ba'zi aviakompaniyalar faoliyati juda katta mablag'larni talab qiladi. Shu sababli ular o'z samolyotlari qatnovini to'xtatib qo'yishni istashmayapti. Ammo endi hammasini vaqt ko'rsatadi. Hammasi talab va ehtiyojlar darajasiga bog'liq bo'lib qoladi." Kevin Michaels: "Ishchilarning 6000 dan ortig'i 15 yil, 1000 dan ortig'i esa 20 yildan buyon kompaniyada faoliyat yuritib kelmoqda. Ularning ko'pi nafaqa yoshiga yetib qolgan. Bizda 1000 dan ortiq qo'shimcha samolyotlar mavjud, ammo ularning barchasi bekor turgan paytda atrofingizda ortiqcha xodimlarni ushlab o'tirishdan nima naf? Yana bir jihati borki, bekor turgan samolyotlarga texnik xizmat ko'rsatish jarayoni millionlab dollar xarajatni talab etadi. Ularni esa faqat kelasi yildan ishga tushirish mumkin. Shu sababli ushbu vaziyat bizning kompaniyamizga juda katta zarar olib kelmoqda. Hayot o'zining oldingi holatiga qachon qaytishi to'g'risida biz hech narsa deya olmaymiz. Shu sababli bizning barchamiz kabi mazkur samolyotlar ham normal hayotga qaytish vaqtini intizorlik bilan kutishiga to'g'ri keladi."